Nima deyapsan? Bitta mana o'zi tualet qurishayotgan ekan. Xo'p. Tualetga deyapman, bitta unitas mendan deyapman. Nima deysiz, shu gapga ishonasizmi? Real, yolg'onmi? Ishonmaysiz. Yo'q, ishonaman Sardorga lekin. Mengachi. Sizga vashchalikmi? Ha, o'zimga qarata olib to'xtadi, ha? Unitas qancha turardi, aka? Unitas. 1 million, 1.5 million, 3 million, 2 million. 1 milliondan boshlanadi, to'g'rimi? Karta raqamingizni ayting. Yo'q. Karta raqam. Hozir tasha o'rasan. Karta raqam kimdan? Siz menga ishonmaysizmi? O'zimga qara. Siz menga ishonmaysizmi? Yakolanga ishonaman. Siz menga ishonmay to'g'ri qilasiz. To'g'ri qilasiz, to'g'ri yo'ldasiz. Do'stlar. 43. Aha, to'g'ri. Ishi bor. 83.00.21.41. Ahmadjon. Ahmadali Sodiqjon. Unita hozir aydaqaga pul tashib ketyapsan mana. Unitasiga burilib. Unitasiga? Unitasiga. Unitas nechi pul? Ko'ringlar do'stlar, sira. Tushdimi qarang. Yo, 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 xonosini atmay qilib qo'ymang yana. Xonosini bosib qo'y. Xonosini bosib qo'y, mana osini. Mana osini bosib qo'ymasang. Ya, qara, mana ismi stol. Endi ko'nglim joyida. Qani? Do'stlar, 1 million pul tushdi. Ashini 500-ini 8 mingga berdim, men olib keldim-da buni. Bo'lish biznesda bu, da, bu qarani pacha qolib ketdi ana 300 dollar 500 dollar. Tualetda qo'yar. Bitadi, bitmaydigan emas, eldan qochmaydi. Yonish sog' bo'lsin. Hali unitas olib beraman degandim, o'z niyat qildim. Ona sherga ham aytdim, nima olib boray desam, tualet quryapti ekan, unitas kerak ekan. Tualet uchun keldik, do'stlar.